Rossiyadan O'zbekistonga tezkor pul o'tkazmalari yanada oson. Milliy Pay, Visa yoki Mastercard'dan Humo yoki Uzcard'ga muammosiz pul o'tkazing. Buning uchun Play Market'dan Milliy Pay ilovasini yuklab oling. Humo yoki Uzcard raqamlarini kiritib, o'tkazma summasini yozing. O'tkazish tugmasini bosib, yaqinlaringizni xursand qiling. Undan tashqari Milliy Pay ilovasi orqali kommunal to'lovlar, uyali aloqa operatorlari, internet provider, televideniye, IPTV va davlat xizmatlari uchun ham to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin. Milliy Pay, Rossiya va O'zbekiston orasi bir qadam. O'zbekistonda dollar va rubl kursi ko'tarilishni boshladi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 30 may kuni amalda bo'lgan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 5 so'mga qimmatlab 11420 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1 142 020 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi 15 so'mga arzonlab 12239 so'm etib belgilandi. Unga ko'ra 100 yevro 1 223 903 so'mni tashkil etmoqda. Rossiya rubl kursi birozgina qimmatlab 142 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 142 760 so'mga teng bo'ldi. Valyuta kursi soat sayin o'zgarib bormoqda. Barchasidan xabardor bo'lish uchun kanalimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.